Kanadaga yaqinda viza oldim. Men ismim Saidahmat Mahmudov. Ingliz tili davlatiga bormoqchi bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Kanada davlatiga borish uchun barcha hujjatlarni onlayn tarzda topshiriladi va ushbu veb-saytdan foydalanasiz. Ushbu veb-sayt orqali o'zingizga shaxsiy profil yaratasiz va savollarga ketma-ketlikda javob berib chiqasiz va formularni to'ldirasiz. Kimsiz, nimasiz, nima ish qilasiz, oldin qaysi davlatlarga sayohat qilgansiz? Ushbu savollarga javob berganingizdan so'ng barcha hujjatlarni onlayn tarzda PDF shaklida joylashtirasiz. Misol uchun men 7 dona kerakli hujjatlarni topshirdim. Pasport, invitation letter, travel history, travel plan, bank statement, rasm va biznesga aloqador hujjatlarni topshirdim. Hujjatlarimni ko'rib chiqish uchun 100 dollar Kanada dollarida to'lov qildim. Mendan biometrik kerak bo'lgani uchun 85 dollar qo'shimcha pul to'ladim va natijam 2 haftada chiqdi. Kanadaga kelmoqchi bo'lgan do'stlaringizga ushbu videoni yuborishni unutmang. 5-inchisi bank hisob raqami. 6-inchisi nima topshirdim? 6-inchisi